Assalomu alaykum qizlar, bugun sizlar bilan tarelkalarni ustiga qo'yadigan mana ajoyib mana shunaqa narsani to'qish o'rganamiz. Bu bizda birinchi qismi. Keyingi qismlarida prixvatkasini va choyniga yopadigan narsasini to'qish ko'rsatib beraman. Tarelka qo'yadigandan boshlaymiz. Bunga ip uncha ko'p ketmaydi. Demek eng birinchi mana bonbon saski ipini jigarrang rangidan foydalandim. Shu rang bilan boshlaymiz. Kurchuk 3-chi nomerdagi kurchukni oldim. Sizlar o'zingizga qotgan ipingizga moslab kurchuk tanlab olasizlar. Va har doimgidek kalsiy qo'yib olamiz. İkide barmağını koyup durup, ipi pastan tepeyi karatıp uşap durup, krist halıya keltiramız. Kalsiyonu içige kırıp, asosiy ipimizden tortup op çıkıp alamız. İyi bir yoldan az gençe tortsik, biz içi deşadı. Hop, endi asosiy ip bilan tokuşu başlap ket uramız. Demek birinci bölüp, maşı kalsiyonumuzdan içige 12'de bir nakidli üstünce tokuşu alışımızı kere. Qatori ko'taramiz. Bu bizda birinchi petli hisoblanadi. 1 2 3. Ana endi yana mana shu kalsiyonning ichiga 11 ta bir nakidli ustuncha to'qiymiz. Mana o'pishi 12 ta bir nakidli ustunchi bo'ldi bizda. Endi mana bu kichkinasini yaxshilab tortib, o'rtadagi teshigini yaxshilab yopib olamiz mana. Bu ipni keyin berkitib olasizlar, orqada qoladi. Qatorimizni birlashtiramiz. Keyingi qator uchun 3 ta havo petli bilan ko'taramiz. Endi har bitta petliga 2'den bir nakitli üstünce tokup çıkamızı. Opşi 24'ten nakitli üstünce tokuladı. Her bitti petlegi 2'den bir nakitli üstünce. Mana bu qatorimizni ham to'qib oldim. Har bitta petlaga 2 tadan bir nakidli ustuncha to'qib chiqdik. Umumiy 24 ta petla bizda hosil bo'ldi. Yana qatorimizni birlashtiramiz. Bu qatorimizda yana har bitta petlaga 2 tadan bir nakidli ustuncha to'qib chiqamiz. Umumiy 48 ta petla hosil bo'ladi bizda. 3 ta havoyi petla bilan qatorimizni ko'taramiz. Har bitta petlaga 2 tadan bir nakidli ustuncha to'qib chiqamiz. Mana qizlar, qatori oxiriga kelganimizda oxirgi nakitsiz ustunchani yarmini to'qiganimda mana ko'rib turibsizlar, kurchugimda 2 ta petli qolgan. Shu joyiga kelganda ipim rangini o'zgartirib oldim. Qizil rangi. Mana bu ipim kartopu koncha ipidan qizil rangli ipi. Shuna foydalanaman. Shu ipni ulab oldim.
Endi şunu oxirigacha to'qib qo'yamiz. Endi qatorimizni ulaymiz. Uchta havoyi petli olib, keyingi qatorimizni boshlaymiz. Nakit olamiz. Turgan joyiga yana bitta. Bir nakitli ustuncha to'qib olamiz. Nakit olib, pastdan bir ikkita petliyani o'tkazib yuborib, uchinchisiga ikkita bir nakitli ustuncha to'qiymiz. Bitta havoyi petli olamiz, nakit olib, yana xuddi shu petliga yana ikkita bir nakitli ustuncha to'qiymiz. Xuddi shu narsa takrorlanib boradi. Yana nakit olamiz. Pastdan bir ikkita petlani o'tkazib yuborib, uchinchisiga ikkita bir nakitli ustuncha to'qiymiz. Bitta havoyi petli olamiz. Nakit olib, yana xuddi shu joyiga ikkita bir nakitli ustuncha to'qiymiz. Keyingi guliga o'tayotgan joyida havoyi petli olinmayapti. Faqat mana shu bitta petliga ikkita bir nakitli ustuncha to'qib, bitta havoyi petli, yana xuddi shu petliga ikkita bir nakitli ustuncha to'qilib ketyapti. Yana nakit olamiz. Mana keyingi gulga o'tish uchun havoyi petli olmadim. Pastdan ikki tane o'tkazamiz. Uchinchisiga ikkita bir nakitli ustuncha to'qiymiz. Bitta havoyi petli, nakit olib, yana xuddi shu petliga ikkita bir nakitli ustuncha to'qiladi. Xuddi shunaqa уже qator oxirigacha o'zimiz samostoyatelni to'qib boramiz. Qizlar mana qatori oxiriga kelganimizda nakit olib boshida to'qigan manba ikkitaligimizni petlasiga kirib u yoqqa yana ikkita bir nakitli ustuncha to'qiymiz. Bitta havoyi petli olib qatorimizni ulaymiz. Mana. Keyingi qator ham xuddi shunaqa to'qiladi, faqat endi uluvchi petlalar bilan mana bu keyingi turgan petlani mana shu arkani, ya'ni mana shu teshikni ichiga o'tib olishimiz kerak. Buning uchun mana bu har bitta petlalarga uluvchi petla bilan ulab borib olamiz. Mana oxirgisi mana shu teshikka kirib bu yoqqa ham bitta uluvchi bilan o'tamiz. Shu bilan yana uchta havoyi petli qator ko'tarish uchun nakit olib, endi shu teshikka yana bitta bir nakitli ustunchi bitta havoyi petli olamiz. Nakit olib, yana xuddi shu arkani ichiga yana ikkita bir nakitli ustunchi to'qiymiz. Xuddi shu boyagi qatorda qilganimizdan takrorlaymiz, faqat mana shu arkalarning ichiga to'qiladi. Farqi shunda. Yana nakit olib, keyingi arkaga kiramiz. Ikkita bir nakitli ustuncha to'qiymiz. Orasida bitta havoyi petli, yana xuddi shu arkaning ichiga ikkita bir nakitli ustuncha. Keyingi arkaga o'tamiz. Ikkita bir nakitli ustuncha. Orasida bitta havoyi petli,
Yana xuddi shu orqaga ikkita bir nakidli ustunchi. Qatori oxirigacha xuddi shu naqa qilib to'qib boraveramiz. Mana qator oxiriga keldik. Yana qatorimizni birlashtiramiz. Yana keyingi turgan mana bu arkani ichiga borib olamiz. Uluvchi petlamiz bilan 3 ta havoyi petla bilan qatori ko'taramiz. Endi xuddi shu arkani ichiga 2 ta bir nakidli ustunchi to'qiymiz. Umumiy 3 ta bo'ldi bizda. 1 ta havoyi petla nakit olib yana xuddi shu orqani ichiga yana 3 ta bir nakitli ustuncha to'qiymiz. Yana xuddi shu narsa takrorlanyapti, faqat endi ustunchalarimizdan soni 3 taga, ya'ni bittaga ko'paydi, 3 ta to'qiymiz. Yana keyingi orqaga o'tamiz. 3 ta bir nakitli ustuncha to'qiymiz. Bitta havoyi petli olamiz. Yana xuddi shu orqani ichiga 3 ta bir nakidli ustuncha to'qiymiz. Keyingi orqaga o'tamiz. 3 ta bir nakidli ustuncha. Bitta havoyi petli. Yana xuddi shu orqani ichiga yana 3 ta bir nakidli ustunchi. Xuddi shunaqa takrorlab oxirigacha to'qiymiz. Qizlar, mana bu qatorimizni ham oxirigacha to'qib oldik. Yana qatorimizni birlashtiramiz. Yana mana bu keyingi turgan orqagacha uluvchi petlalar bilan borib olamiz. Mana orqaga tushganimizdan keyin qator ko'tarish uchun 3 ta havoyi petla olamiz. Nakit olib, yana xuddi shu pastdagi qator yana bir marta takrorlanadi. Xuddi shu orqani ichiga yana 2 ta bir nakidli ustuncha to'qiymiz. Umumiy 3 ta bir nakidli ustuncha bo'ldi. 1 ta havoyi petli orasida yana nakit olib, yana xuddi shu orqani ichiga yana 3 ta bir nakidli ustuncha to'qiymiz. Nakit olamiz. Keyingi arkani ichiga 3 ta bir nakidli ustunchi. Bitta havoyi petli olamiz. Yana xuddi shu arkani ichiga yana 3 ta bir nakidli ustunchi to'qiymiz. Qator oxirigacha xuddi shunaqa davom etadi. Keyingi arkani ichiga 3 ta bir nakidli ustunchi. Orasida 1 ta havoyi petli. Yana xuddi shu orqaga yana 3 ta bir nakidli ustunchi. Mana qizlar, qator oxirga keldik. Qatorimizni ulaymiz. Yana keyingi mana turgan orqagacha uluvchi petlalar bilan borib olamiz. Orqani ichiga tushganimizdan keyin 3 ta havoyi petla bilan qatori ko'taramiz. Nakit olib,
Şu arkanın içige yine 3'te 1 nakirli üstünçe tokuyumuz. Boş tokuyum şu havai petliyemize bile 4'te 1 nakirli üstünçemizi hasıl buldu. Orası da bitti havai petli. Nakit olamız yine hudu şu arkanın içige 4'te 1 nakirli üstünçe tokuyumuz. Keyingi arkaga o'tamiz. 4 ta 1 nakirli ustunchi. Bitta havoyi petli nakit olib, yana xuddi shu arkaning ichiga 4 ta 1 nakirli ustunchi to'qiymiz. Keyingi arkaga o'tamiz. 4 ta 1 nakirli ustunchi. Bitta havoyi petli. Yana xuddi shu arkaning ichiga yana 4 ta 1 nakirli ustunchi. Qatori oxirigacha xuddi shunaqa to'qib tugatib qo'yamiz. Qizlar, mana bu qatori ham oxirigacha to'qib bo'ldik. Qatorimizni yana birlashtiramiz. Yana mana bu keyingi mana turgan arkagacha uluvchi petlalar bilan borib olamiz. Qator ko'tarish uchun 3 ta havoyi petli olib, mana shu arkani ichiga yana 10 ta 1 nakirli ustuncha to'qiymiz. Mana 10 ta to'qidik. Birinchi olgan 3 ta havoyi petlamiz bilan 11 ta bo'ldi. Nakit olib, keyingi mana arkasiga yana 11 ta 1 nakitli ustuncha to'qiymiz. Har bitta arkani ichiga 11 tadan 1 nakitli ustuncha to'qib chiqiladi. Hech qanaqa orasida havoyi petli yo'q. Mana xuddi shunaqa har bitta arkani ichiga 11 tadan 1 nakitli ustuncha to'qib oxirigacha borib olamiz. Qizlar, mana bu qatori ham oxirigacha to'qib oldim. Qatori ulamasdan oldim, rangim ip rangini sariq rangga almashtirib oldim. Kartopuna Aksoft ipini ishlatyapman. Mashi ip juda ham sifatli, yaxshi, menga yoqadi. Mana bu qizilni ham agar rangi bo'lsa, mashinadan olishinglar maslahat beraman Aksoftdan. Koncha sal ingichkaroq, azgincha farq qiladi. Mana bu Aksoftni juda ham yaxshi yib. Ko'pincha shundan foydalanaman.
Demek bana sarık rengi almıştırdım ipi. Şu sarık renk bile katorumuzdan birleştiremiz. Bitti havayı pilli olamız. Maşı turgen joyge bitti. Nakitsiz üstüncü tokuyumuz. Yani keyingi to'rtta petlarga bittadan nakitsiz üstüncü tokuyumuz. Turgan joyga bitta nakitsiz ustunchi va keyingi to'rtta petlamizdagi ham bittadan nakitsiz ustunchi. Mana umumiy 5 ta to'qigan bo'ldik. O'rtasiga kelib oldik. Endi keyingi petlasiga bitta nakitsiz ustunchi to'qiymiz. Nakit olib, xuddi shu petlaning ichiga yarim nakitli ustunchi, ya'ni ipni tortib olib chiqqanimizdan keyin uchilib petlaning orasidan ham birdaniga olib o'tamiz. Endi shu yoqqa piko tushiramiz. Buning uchun ikkita havoy petli olamiz. Mana shu yarim nakitli ustunchalarimizni hammam chetlariga, ya'ni mana uchta petlasiga kirib oldim. Mana shunaqa kirasizlar. Ipni tortib shu yerdan olib chiqib olamiz. İkkita petli kurchukda bor va shular orasidan ham olib o'tamiz. Endi pastdagi shu hozir to'qigan petlamizdagi yana bitta nakitsiz ustunchi to'qib olamiz. Mana bizda bitta piko hosil bo'ldi. Keyingi 5 ta petlaga har biriga bittadan nakitsiz ustunchi to'qiymiz. Endi mana mana bu orqaga shundoq kiramiz. Bu yoqqa ham bitta nakitsiz ustunchi to'qiymiz. Bitta havoy petli olamiz. Endi bunaqasiga o'girib turib, ishimizni mana shu to'qilayotgan joydan boshlab orqaga buklab olasizlar-da, qulay bo'lishi uchun. Kurchugimiz bilan undan oldingi qatordagi orqaga mundoq kiramiz. Ipni tortib olib o'tamiz. Uluvchi petla bilan ulaymiz. Bitta havoy petli olinadi. Endi pastdagi qatorga ham xuddi shunaqa kiramiz. Ipni tortib olib o'tamiz. Uluvchi petla bilan ulaymiz. Bitta havoy petli olamiz. Pastdagi keyingi qatorga kiramiz. Ipni tortib olib o'tamiz. Uluvchi petla bilan ulanadi. Bitta havoy petli olamiz. Yana undan oldingi qatorga kirdim. Ipni tortib olib o'tdim. Uluvchi petla bilan uladik. Bitta havoy petli. Keyingi qatorga yana kiramiz. Ipni olib o'tamiz, ulaymiz, bitta havoy petli. Endi mana bu jigarning ipni to'qigan joyimiz bor edi, o'shanga ham bitta petlasiga kirib olib, o'zi ko'rinib turadi. O'shandan ipni tortib olib o'tamiz,
uluvchi petli bilan ulaymiz. Bitta havoyi petli olamiz. Endi o'g'ramiz ishimizni. Bunaqasiga yana hozir qilgan ishimizni takrorlab boramiz. Ustubi to'qiyotgan joyimizdan tepasiga chiqib olish uchun. Mana tepadagi qatorga kurchog'imiz bilan kirib olamiz. İppi obutamiz. Uluvchi petli bilan ulaymiz. Bitta havoyi petli olamiz. Tepadagi keyingi qatoriga yana kiramiz. İppi obutamiz. Ulaymiz. Bitta havoyi petli. Tepadagi qatoriga kirdik. İppi obutamiz. Ulaymiz. Bitta havoyi petli. Yana tepadagi qatoriga kirdim. İppi chiqarib ulaymiz. Bitta havoyi petli. Tepadagi qatorga yana kirdim. İppi tortib ob o'tdim. Uluvchi petli bilan uladik. Bitta havoyi petli. Oxirgi tepadagi qatorimizga kelganimizda endi mamati petliga kirishni boshlaymiz. Mana birinchi petlamizga kiramiz. Nakitsiz ustuncha to'qiymiz. Mana. Sizlarda ham xuddi shunaqa ko'rinishga kelishi kerak. Demek hozir birinchi petlaga bitta nakitsiz ustuncha to'qidik. Yana keyingi to'rttasiga bittadan nakitsiz ustuncha to'qiymiz. 1 2 3 4 Mana yana o'rtasiga kelib oldik. Yana piko tushiramiz. Keyingi petlaga bitta nakitsiz ustuncha bitta yana xuddi shu petlaga yarim nakitli ustuncha ikkita havoyi petli olamiz. Pikoni to'qiymiz. Yana xuddi shu to'qiganimizdagi to'qigan petlamizdagi bitta nakitsiz ustuncha to'qiymiz. Mana pikoni yana bittasini tushirdik. Keyingi 5 ta petlani har biriga bittadan nakitsiz ustuncha to'qiymiz. Xuddi shunaqa takrorlanaveradi. Mana yana mamba birinchi arkani ichiga kiramiz. Nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Bitta havoyi petli olamiz. Ishimizni bunaqasiga o'g'irib turib, o'zimizga qulay qilib turib bitta bunda qayirib olamiz. Azgincha pastidagi qatoriga kiramiz. İppi ob o'tib, uluvchi petli bilan ulaymiz. Bitta havoyi petli olamiz. Yana pastdagi qatorga kirib, uluvchi petli bilan ulaymiz. Bitta havoyi petli, pastdagi qatorga kiramiz. Uluvchi petli bilan ulaymiz. Bitta havoyi petli. Pastdagi qatorga kirdim. Uluvchi petli bilan ulab, bitta havoyi petli. Pastdagi qatorga kiramiz. Ulaymiz. Bitta havoyi petli. Pastda jigaring bilan to'qiganimizdan bitta petlasiga kiramiz. Uluvchi petli bilan ulaymiz. Bitta havoyi petli. Ishimizdan o'g'irib, endi ham tepaga qarab to'qishni boshlaymiz. Tepadagi qatorga kiramiz. Uluvchi petli bilan ulanadi. Bitta havoyi petli. Tepadagi qatorga kiramiz. Uluvchi petli bilan ulab
Bitti havai petli. Tepadagi petliga kiramiz. Uluvchi petli bilan ulab. Bitti havai petli. Tepadagi qatorga kirib ulaymiz. Bitti havai petli. Tepadagi qatorga kirib uladik. Bitti havai petli. Endi mana petliga kiramiz. Birinchi turgan bo'sh petlamizga kirib, nakitsiz ustunchi to'qiymiz. Keyingi 4 ta petliga yana bittadan nakitsiz ustunchi. Mana yana o'rtasiga keldik. Bu yoqqa yana xos piko tushiramiz. Xuddi shunaqa to'qib borilaveradi. Oxirgi kegunimizgacha xuddi shu narsani takrorlab ketaveramiz. Keyingi petlamizdagi piko tushiramiz. Bitta nakitsiz ustunchi. Xuddi shu petlagi yarim nakitli ustunchi. Ikkita havoi petli olib piko tushiramiz. Yana shu ustunchamizga bitta nakitsiz ustuncha to'qidik. Keyingi 5 ta petlaga bittadan nakitsiz ustuncha to'qiladi. Birinchi mana bu orqaga kirib bitta nakitsiz ustuncha to'qiymiz. Bitta havoi petli olamiz. Ishimizni o'girib yana boyidagi to'qiymiz. Mana kurchuv bilan kirib pastiga qatorga shunaqa kiramizdek ipimizni olib chiqib uluvchi petli bilan ulaymiz. Bitta havoi petli olamiz. Mana pastdagi keyingi qatoriga kirdim. Uluvchi petli bilan uladim. Bitta havoi petli. Pastdagi mana keyingi qatoriga kirdim. İpni olib o'tib uluvchi petli bilan ulaymiz. Bitta havoi petli. Yana pastidagi qatorga kiramiz. İpni olib o'tib uluvchi petli bilan ulanadi. Bitta havoi petli. Keyingi mana qatorga kirib İpni olib o'tib uluvchi petli bilan ulaymiz. Bitta havoi petli. İmam bitti. Bitti. Jigarim petlaga kiramiz. Bu yoqqa ham mana uluvchi petla bilan ulab turib bitti havoi petla. Endi o'giramiz. Tepiga qaratib xuddi shu narsani takrorlaymiz. Mana. Kiramiz birinchi qatorga. İpni olib o'tib uladik. Bitta havoi petli. Keyingi qator kiramiz. Ulaymiz. Bitta havoi petli. Kiramiz. Ulab. Bitta havoi petli. Kirdik. Uladik. Bitta havoi petli. Kirdik. Uladik. Bitta havoi petli. I bu oxirgi qatorini mana birinchi petlasiga nakitsiz ustunchi. Bo'ldi mana xuddi shunaqa to'qib oxirgacha kelamiz.
Shu bilan deyarli tugatdik. Qizlar, mana oxiriga kelganimizda da oxirgi qatorni mana to'qib keldim. Bitta havoyi petli olganimizdan keyin mana bu yerda qatori birlashtiramiz. Ulu uch petli bilan ulab turib, bitta havoyi petli olib turib, bo'ldi, ipimizni uzamiz. Keyingi petlani orqa tarafdan yarmiga kirib turib, ipni orqaga tiqib olamiz. Mana. Bo'ldi. Endi mana bu orqadagi iplarini yaxshilab berkitib tashlaysizlar o'zingizlar. Mana shu bilan tugadi hammasi. Bezatishi o'zingizning xohishingizga binoan. Man chetlariga mana pikosiga durlatib chiqqanman. Xolasizlar qilmasanglar ham bo'ladi. Xolasizlar tikib qo'yasizlar oddiy. Nina oddiy sariq ip bilan durlani pikoni eng o'rtasiga mana momentlariga tikib chiqiladi. Shu bilan bu videomizning birinchi qismi tugadi. Keyingi qismida Xudo xolasa prixvatkasi bilan o'sha choyning yopadigan narsasini to'qishni ko'rsatib beraman. Qizlar, yoqqan bo'lsa like bosinglar, bizga podpisatsiya qilinglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha o'zingizlarni ehtiyot qilinglar.